Do'stlar, электронный skuter, motorlarga запчасть qidirib yurganlar, kimga qanaqa запчасть kerak bo'lsa, ekranga yozilgan nomerlar orqali bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Manzilni aytib o'taman: bizni manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. Agar do'konga kelmoqchi bo'lsanglar, Telegramdan yozsanglar, lokatsiyasini tashlab beramiz. Keyin mana bu kabinali skuterni, uch g'ildirakli skuterni oldin bo'yi bo'ladi. Bunaqalarda заказ ga olib kelib beramiz. Mana hozir ham buni заказ ga olib kelib chiqarib yuboryapmiz. Mana oldi tablo, arqa faralar, mana oldi tablo. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu yoqda miyalar, mana katta, kichik, universal miyalar, mana toshbaqa miyalar. Mana bu tomonda mana orqa suyonchiqlar, skuterlarga боковой lar, mana uch g'ildirakli kabinalilar, mana боковой oynagi, mana egarlar ham bor. Mana зарядчик lar, зарядчик lardan ham hammasidan olib kelib qo'yganmiz. Va kabinali skuterni, uch g'ildirakli skuterni mana tepa qismi farasi. Keyin ajoyib yangilik, telefon подставка lar kelgan. Bu tomonda mana uch g'ildirakli motorlarda электронный motorlari, bulardan ham barcha turi mavjud: 1800, 1500, 1800, 650 vatli, hammasidan bor. Oldi amortizator, arqa amortizatorlar, reduktorda ichidagi шестерня fatalitlari, mana uch g'ildirakniki bu ham. Bu tomonda mana ikki g'ildirakli skuterlarni motorlari, mana 500 vatli, 350 vatli, 250 vatli, bularda ham barcha turi mavjud. Oldi diskalar, mana 500 vatli motor. Oldi diskalarda ham oddiysi, жидкость lisi, bularda ham hammasidan bor. Veloskuterlarda motorlari bu ham. Oldi, arqa qanotlar bor mana. Patrushka shinalar, oldi korzinkalar, bulardan barcha turi bor. Oldi, arqa tormoz troslari, колодка lari, 18 tali, 6 tali шестерня li reduktorlarimiz bor, mana колодка lar.